Assalomu alaykum, yana bir bora qadirdonlar. Mana ushbu videoroligimizda akalar, xudo xolasa damazlar yangilari 21-20-18 variantga ham bor. Bu naqd pulga so'rayotganlar, tayyor bo'lganlar bor akalar, 21lar xudo xolasa. Tiko ham bor, Matiz Spark, Nexia'lar ham bor. Xudo xolasa o'tkizmasdan ko'rib boraverasiz. Kanalda videolarimiz yo'qsa, do'stlaringizga podlist qilib qo'yinglar. Obuna bo'lishni ham unutmanglar. Bo'lmasam ko'p gapirmasdan videolarimizni boshladik. Do'stlar, mana Tiko avtomobilimiz 21 yarimga sotildi. 2001. Qadirdonlar, mana shu tomondan kelyapman mana. Ushbu avtomobilimga shunday ko'zim tushdi, to'g'risi. 2020 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Aka, nomerimizga generalni davrimiz qilib olaveramizmi? Bo'laveradi, xo'p bo'ladi. Mana oldiga ham chiroyli qilib, ashfiyalar qilib qo'yilibdi, go'zal qilib. Tajib mejigar pultlargacha o'rnatilgan. O'rnis diska balonlardan qo'yib qo'yilibdi. Xo'p, holatlari ham pashdi, yangi holatda. Shuncha qilinmagan. Mana salon qismlarimiz avtomobilimizni. Xo'p, sidinlarimizda chexollar bor, Lacetti ballardan o'rnatib qo'yilgan, dash tevaga ham ballar qilib qo'yilibdi mana. Keyin Ford kamonkalardan qo'yilgan ekanlar, ko'ringlarchi, o'zining zavodskiy magnitofonlarida torpeda qismlarimiz, video registratorlari ham bor ekan. Aka, qo'shib beriladimi bularga? Hamma yo'q, qo'shib berdi. Xo'p, 27 000 km yurgan ekanlar mana, mejigar pult, o'zlarini ko'rib bahosini beraverasizlar. Xo'p. Gazlar ham unaqib qo'yilibdi, 65 talik gaz balonimiz ham o'z o'rnida. Va avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi, nomerlari ham 90977 aksionli nomerlardagilar. Mana yon chok qismlari va taylarini ko'rib o'zlarining bahosini beraveringlar mana. Xo'p. Mana salonning ortidan ko'rinishi, zapaska baloningacha bor ekan. Akalar, osalaring mana xudo xolasa mana shunday osalaring 5 ta oynasida pardalari bor. Aka, kraskalari toza, xudo xolasa mashinada shu yerda rex tupkasi bor. Qolgan joyi bexavotir. Narx qancha aka buni? 8 ming. Birinchi bozorimi? Birinchi. Xo'p aka, realni xaridorlarga xudo xolasa naqqa. Men past so'ramayman. 78. Aka, 7.5 atrofida gaplashmaymizmi? Yo'q, 7.5 berilmaydi o'zimga. To'g'ri, lekin mashina tayyor bo'libdagi naqd chiqtirsan deyman desa ham, ajdaniyasiz aka. Ajdaniyasi ham bo'laveradi. Qancha puli bo'lsa aka, 5 mingga. 1 yilgacha beraverasizmi? Yo'q, 3 oyga beriladi. 3 oyga beriladi mana akalar, o'zlaring akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Telefon nomerlaringiz? 99 dek kodi bilan 531 4383 raqamiga telefon qilgan holatda. Do'stlar, davom etamiz. Mana ushbu avtomobilimizni ko'ringlarchi, 2006 yilda ishlab chiqarilgan. Lux kondisionerdan ekan avtomobilimiz, best deganlaridan. Xo'p, motor qismlarimiz mana, pokoleniya gaz reduktorlarimiz ham o'z o'rnida, akkumulyatorlarimiz mana kattalardan qo'yib bo'lingan. Aka, xudo xolasa motorda rasvodlari yo'q. Xo'p bo'ladi, motorda rasvodlari yo'q. Balonlarimiz holatlari o'rtacha holatda. Aka, buni kiraga nimalari bormi, litsenziyalari bor, xudo xolasa. Qani, salon qismlarimiz mana avtomobilimizni. Oynalarimiz elektronik holatda, lilonim bor, kubriklari ham o'z o'rnida, gazlar o'rnatilgan. Sidinalarimizda chexollari avtomobilimizni, xo'p, pultlargacha o'rnatib qo'yilibdi mana avtomobilimizni. Magnitofonlari ham o'z o'rnida, yurgani 531 000 km yuribdi. 531 000. Oldin aka, bu stalnoy bo'lganmi? Va avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. Aka, buni narxi qancha? Oldarqalari butunmi? Orqada kaltayi. Orqada kaltayi bor. Ustaxnatga va ketishtirib olaveradi, bexavotir. Aka, xudo xolasa realni xaridorlik 2.5 pasi yo'l qo'yib berasizmi ozgina? 2.5. Bermi atrofida chaki? Tevaroqda? Ozroqda. Variant yo'llari chaki buni 2000 pulli bolalarga. Yo, 1.5 ga bo'laveradimi? Bo'laveradi, 1.5. Akalar, mana 1.5 ming pullaring bo'lsa ham, variant imkoniyati bor ekan, 2006 yil, best lux kondisionerida. Telefon nomerlaringiz? 93-li 413 65-62 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Matiz quvvatlari mana hali kiragan, ruxsatnomalari bor ekan, bexavotir kirani qilaveradi. Qadirdonlar, mana sizlarga damazlar tayyor yangilaridan ko'rsatib o'tayichi. 2021 yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobilimiz. Nomerlarini ko'ringlar. Nomeriga davernis gerinalni qilib olaveramizmi? Qilib olaveradi mana. O'rnis diska balonlardan qo'yilgan, holatlari yap yangi holatda, mana chiroyli kalpaklarni ham kiydirib qo'yilgan. Akalar, misol uchun sizlar o'zlaring yangi sinoganlaringizdan bu darajaga kelgizguncha ancha vaqtlaringiz ketadi. Sidinalarimizga ko'zallash materiallardan chexol qilib kiydirilgan. Mana shu chexollar ham akalar, barchasi kamida 5-600 ming so'm turadi. Eshiklari, stoykalar ashifga qilingan mashinani, rullar o'ziniki mana. Voy, yurgani 90 km ekan hali buni. Hop. O'zining zavodskiy magnitofonlarida buni hidini qarang-a. Go'zal.
21 da daha önce gazları yan bari. Gazlar geçiyor. Ondan sonra yani gelip bunun arkalarında görüşü doğrusu hazreti yok. 2021 hala bu 100 kilometre 100 kilometre hem yürüme yaptı. Doğalası kreskeler hem güzel. Akamızdan ağzı batafsil malumatını alalımız. Doğalası. Yani akalar bunu körüyorlar. Çevizler. Bunlar öyle saldırırlar. Zavatsızlığı saldırırlar. Bunlar durup doğalası. Zapaske balonları, dam kiretleri. Hop. Hop. Aka narxini qancha deyapsiz? 8600 dollar kami bor. Agalar 2021 mana bu yurganini ko'ryapsizlarmi? Hali bu yurmaganda 2021 balonlarni yangi o'rnatilgan lilonim chixollari hamma yo'q o'z o'rnida. Xo'p. Bo'limizlarni qolsa kela orasi qildirib beraman. 2021 Xo'p, akamiz hozir xaridorlar bilan band to'pamiz, hozir so'rab o'tamiz. Aka, bu 8600 dan o'tasi kam bor. 8 atrofida gaplashib ko'radimi? Tevasidami? 8 dan ham tevada ekan akalar. 8600. 600 dollardan oshib sarf qilinadimi o'nga? Variant yo'llari bormi? Yo'q, naqd pul. Faqat naqdmi? 5000 ga bo'lsa ham 3 to'rt oyga ham imkoniyati yo'qmi? O'g'li, o'zimizning nomimizdan mana shu deb beramiz. Ha, yana bitta bor. Xo'p bo'ladi. 18 18 da imkoniyati bor ekan. Telefon nomerlaringiz? 97-li 47-48 raqamiga telefon qilib, ana akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. 2021 yilda ishlab chiqarilgan mashina tayyor. Do'stlar, davom etamiz. Mana bunisini ko'ringlarchi. Bunisi 2000 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Bordo svetli avtomobilimiz. Xo'p, motor qismlarimiz. Aka, motorda rasvodlar yo'q-a, xudo xolasa. Antifrizdami bu? Antifrizda. Akkumulyatorlarimiz. Motor xadovlari yaqinda qilib bo'libdi. Xo'p, mana akalar birkalari ham o'z o'rnida avtomobilimizni. Balonlarimiz holatlari, xo'p, o'rtachadan da pastroq. Lekin endi yoz bo'yi xizmatingizni xudo xolasa bexavotir qilinglar, lekin qishga yaramaydi bu balonlar. Sidinalarimizda chexollari, orqalarida pardalarigacha bor. Magnitofonlari ham o'z o'rnida, yurgani 410 ming yuribdi aka. Mana ko'ringlar. Lilonim kobrilari avtomobilimizni o'z o'rnida. Mana ikki o'sh qovozlari, oldilari ham bukilmagan xudo xolasa. Xo'p, magnitofonlarimiz bor ekan. Xo'p, zapasni balonimiz bor ekan aka, tay shunga bo'lgan ekan mashinani. Polni shunga bo'lgan, xo'p bo'ladi. Ha, polni shunga bo'lgan ekan. Zapaska balonimiz yo'q ekan. Narx qancha aka buni? Yangi. Ikki orqa balonlari yangi. Narx qancha aka? 2000. 2000, kami bor. Birinchi bozormi aka? Mashina o'zingizdanmi? Realni xaridorlar bilan. Aka, past so'rayvermayman. 1600 atrofida gaplashaveramizmi? 1800, eng kam 1700 sotamiz. Aka, 1600 ga bir harakat qilib ko'rsin, narsa nimamiz? Gaplashaveramiz, telefon qilishaversin-chi. Ana akalar o'zlarining real xaridorlar akalar, 1600 atrofiga telefon qilinglar akamizga. Variant yo'q ekan, faqat naqd pulga. Telefon nomerlaringiz? 93-li 218 1083 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz degan umiddaman. Qadrdonlar, mana sal yili yangiroqni ko'rsatib o'taman. 2019 yilda ishlab chiqarilgan egalaridan. Aka, mashina o'zidanmi desam, o'zimiki mashina deb o'tilyapti mana. Xo'p, balonlarimiz 12 balonlarda holatlari ham mana boshda yangi holat turibdi-kan hali. Xo'p, eshiklar shunga qilinmagan, mana salon qismlarimiz. Hattoki mana 2019 yil eshiklarini, stoykalarini shiftga qilib qo'yilibdi. Oldilarini ko'rib o'zlarining bahosini beraverasizlar. Lilonimlari bor. Xo'p, ko'brigi yo'q ekan. Sidinaramizga ko'ja materiallardan chexol qilib kiydiribdi mana. Orqalari bilan bir to'la barchasiga. Rullar o'ziniki, yet dash tomlariga ham tortib qo'yilibdi mana. Magnitofonlarimiz zavodskoy. Yurgani 63 ming. 60 sal qoldi-ya, 160 devor edingizmi? 63 ming kilometr yurgan. Mana 2019. Qaranglar. Gazlari bor 65 talik. Taylarini ko'ringlar mana. Xo'p bo'ladi. Arqasini ochib ko'rsatilmadi, o'zlaring ko'rlaring. Xo'p. Aka, mashinamiz xudolisa kraskalari toza. Toza. Hech qanaqa yo'q, aka, bo'ldi. Orqada u rasa zayntagan, hozir savdo bo'lyapti. Ishonmaysizlarmi mana sizlarga ko'rsatib qo'yay. Narx qancha aka? 7000 ga beraman. 2019 toza. Xo'p, 63 ming yurgan gazlar bor.
Aka bu o'nak bu. Balonlar qo'yib qo'yilibdi, chexollar qadalgan. 7000 ga berasiz. Aka tushib bering. Kelishaveramizmi? Ozgina tushib berasiz, xudo xolasa, kel naqardor bo'lsa, telefon variant yo'lichi aka. Kelishaveramiz variant. Qancha aka? Bir 4000 puli bo'lsa, 5-6 ga qo'yib berasizmi? Mana akalar 2019. Xo'p, polnosda yaxshi qilib qo'yibdi, xizmatga tayyor. Variantiga 4 5 oyga 4000 pullaring bo'lsa, akamizga telefon qilib batafsil ma'lumotni olaverasiz. Telefon nomerlaringiz 33'li 606 17-72 rakamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasiz degan umiddaman. Davom etamiz mana shu avtomobilimiz ko'ringlarchi, Cobalt so'ragan akalarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan mana avtomobilimiz qora rangda. Xo'p, balonlarimiz holatlari mana o'rtacha zanda pastroq, xudo xolasa. Hop, yoz oylarida yaraydi bexavotir, lekin qishga alishtirib olish kerak. Motor qismlarimiz 3-chi pakelina gaz reduktorlarda zavodskoy akkumulyatorlari bilan. Xo'p, 16 klapanli 1.5 obyomda deb qo'yiladi avtomobilimiz. Konditsionerlari bor, ishlatish kerak deb o'tilyapti. Xo'p, salon qismlarini albatta ko'rsatib o'taman mana. Lilonimlari bor, ko'priklari ham o'z o'rnida. Signallarimizga chexol qatab qo'yilibdi. Oynalarimiz mexanika holatda. Xo'p, orqasini ochib bo'lsak, aka yurgani 212 000 yurgan, magnitofonlari o'z o'rnida, rullari va torpeda qismlarini ko'ringlarchi mana. 2014. 212 000 km yurgan mana orqada ham ko'priklari bor. Holatlari avtomobilimizni. Xo'p. Umillar ham yaxshi lekin. Qani, 90 talik temir gaz balonlarimiz ham o'z o'rnida avtomobilimizni. Zapasnoy balonlari bor, balon kulish damgradlari ham o'z o'rnida. Avtomobilimiz mana bu yondan ko'rinishi umumiy holatda. Endi akamizdan bir batafsil ma'lumotni olsa, yo'q, bu qora emas ekan. 2014 da chiqqan mokri ekan bu. Mokri. Qorani qora mokri ekanda endi bu. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, qadirdonlar, mana ko'rib o'tyapmiz. Aka, kraskalari qanday buni? Oldi kriloda. O'ng tomonda. Qolgan joyi toza. Xo'p, bo'ladi. Motorda rasxodlari? Yo'q. Narx qancha buni? Bo'lishi 6.5. 7.6. Xo'p, bo'lishi 6.5 deb o'tilyapti qadirdonlar. Variant yo'llari bormi buni? Yo'q. Faqat narxga. Telefon nomerlaringiz? 99'li 97-16-59 rakamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz qadirdonlar. 2014 yil. Xo'p, 10 kiloda kraskasi bor ekan, qolgan joyi rodnoy deb o'tilyapti. Tamiz qadirdonlar, mana bunisini ko'ringlarchi, bunisi ham 2020-yilda ishlab chiqarilgan maloshni svetda bu. Bunisi ham yurmagan, tayyor qilib qo'yilibdi mashinamiz. O'nish diska balonlarda holatlari mana o'zlarini ko'ringlar. O, bir 10000 km yurganda, lekin yangi holatda. Next 3 kalpaklaridan qo'yilgan salon qismlarimiz avtomobilimizni. Lilonim qilib qo'yilgan, sidinalarimizga xuddi o'shanday 600 ming so'mlik javobchi xollardan kidirilgan. Eshigini yonlari, stokalari ashifga bo'lgan bu ham. O, magnitofonlari ham o'zlariniki, mana tarbiyada qismlarimiz. Yurganini ko'ringlar, bunikini 537 km yuribdi. 537 km. Bu degani, xo'p. Bu degani akada hech qancha emasda. Mana gazlar ham o'rnatilgan 65 talik o'z o'rnida. Va avtomobilimizni mana ortidan ko'rinishi umumiy holatda 2020. Xo'p. Aka, bu 20-mizning narxi qancha? 8200. Kami bor-a, xudo xolasa. Realni xaridorlar bilan 7.5 da atrofiga gaplashaveramizmi? 8000 ga beradi. 8000 ga. Naqqancha tushib bermaysizmi? 8000 ga berilarga. Variant yo'li bunga? Variant yo'llari? Yo'q, xo'p bo'ladi. Mana akalar o'zlarini ko'rib akamizdan batafsil ma'lumotni, to'g'ri. Zavodda muncha narxu, lekin monga ketayotgan, monga ketayotgan to'g'ri, rasxodni ko'pchilik bilmaydi-da. Ha, dedi kapeka narxi bo'ladi deydiganlar ham ko'p. O'shaning uchun bir so'rab o'tyapman aka. Xo'p, keyingisi nechinchi? 18. Xo'p, bo'ladi. Assalomu alaykum. Amaki, salomatsizmi? Rahmat. Qadirdonlar, mana bunisini ko'ringlar, xudo xolasa 2018-yilda ishlab chiqarilgan, bunisi ham maloshni svetda avtomobilimiz. Xo'p, xudo xolasa balonlarimiz o'nak shirok yumshoq balonlarda, pashti yangi mana. Salon qismlarimiz avtomobilimizni. Lilonimlari bor, ko'priki ham o'z o'rnida mana. Xo'p, sidinalarimizda chexollari ham bor avtomobilimizda. Lasetti ballardan o'rnatilgan, eshigini yoni, stokalari bunisi ham afshifka bo'lgan mana. Zavodskoy magnitofonlarda gazlar o'rnatilgan, torpedalar ustiga chexollar tashlangan, mana chexollar ham akalar 100 ming, 150 ming. Qancha mashina? 200 ming ga yaqini? 170 ming. 170 ming so'mda turadi akalar. Xo'p, gazlar bo'lgan,
2018 tellerini körüp uzdanı bir haksını bir orasıdır. Yani bunu arkası açarsa kurtardı bütlemezsem yok açılmadı. Hakemizden indi kanı bir betasın benim adına alelice bunu. 2018'di. Bunu nakı kan çeken? 7300. Kamı var. Hop, o da halası real her dolarge 7'ni pası yol koyu bir arası. Ha, 7'ni pası yol koyu bir arası mı? Yetti bin ya diyor. Yetti bin etrafıda dibül ötülüyor. Hop, variant yolları çi bunu? Variant yolları. Veriler arada özümüz dağımız. Kaç pülü bulsun eke? Bana ikili 5-4000 bulsa veriler. 4000 pülleri bulsa eke de, kuda olası bana. 2018, hamı yok tayyar. Variant imkaniyatı borakken. Aynaylar yemiz, halkınlandırılırken aynaylardan alıp bütül işini bütülüyor. Numerge girerini devirirsen kolu uğradı. Hop, buladı. Hop, bunusun ne çekeyle? 20. Qadir dollar mana bunisi 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Nomerlari ham yaxshi 212 nomerlardir. Nomerlarga ham gerenalni beriladi. Ünlüsiz kabonlarda mana holatlari yangi holati turibdi. Xo'p, kalpaylari ham o'z o'rnida avtomobilimizni. Salon qismlarimiz, eshiklar ligrovkalargacha tayyor. Sidinalarimiz, aka, mana shu sidinaning chexollari qancha bular? Narxi pul 100 dollarga tikyapti. Yo'q, 100 dollarga men obunachilarga og'zini aytib qo'yibman. Yelar, men sizlarga 600 ming, 700 ming deb aytdim. Bu 1 millionga tikilyapti ekan mana. Tadbedalar ustida 170 ming so'mlik chexollari, magnitofonlari o'ziniki, yurgani 9355 km. Stokalarni yoni, eshiklarni yo'llari ham ashifka bo'lgan mashinani. 2020 ha aka? 20. Voh, gaz 21. Gaz 21. 9000 benzinda yurgan bu. 9000 benzinda yurgan, xo'p bo'ladi. Narx qancha buni? Narxini 8300 kami bor. 8300. 2020 8300 dollar kami bor. Xudo xolasa real xaridorlardan 7700 atrofida gaplashamizmi? Xudo xolasa gaplashamiz. Gaplashni noradi. Variant yo'llarichi buni. Bu naqdga beraylik. Bu faqat naqdgami? Aka variant qilib beraveringli. Yo'lini ozroqqa bo'lsa 5-6 oyga bo'pdan-a, xudo xolasa. Telefon olsa o'z ma'lumotini beraverasiz. Telefon nomerlaringiz? 94-lik. 558 13-15 raqamiga telefon. Ha, 13-13 aka, o'n qolar. Nomerlar ham zaratoy. Akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Akalar, tirichilikda mashinalarimiz xudo xolasa, hech qanday rezistansiyasi bo'lmaydi dehqonlardan. O'zi zavoddagi qancha chiqyapti? 20 bilan 85 millionmi? 7600 dollarga chiqadi. Sa 7600 dollarga chiqib kelargan akalar. 700 dollar sarflangan. Undan keyin akalar mana gaz qo'yasizlar, unisi siyabalon, lilonim chixo, o'zlarini bilasizlar ag'ini. Tish qovozlari davom etamiz mana ko'ringlarchi 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Ikkinchi patisdan bu? Ha, birinchi patis ekan avtomobilimiz. Xo'p, kraskalari qanday aka buni? Mashin. Chama shopur tomonida kirilovda kraskasi bor ekan. Qolgan joyi tozami? Asappa joyida ham kraskasi bor. Xo'p, bu 800 abiyomda avtomobilimiz gidravlikalari ham o'z o'rnida. Aka, buni birlarni konditsionerlari bormi? Bor. Hozir ham ishlaydi. Xo'p, bular. Motorda rasotlari? Yo'q. Hop. Gaz qilingan ekan bu, ha? Ha, mana gazlari ham bor ekan akalar. Men sal qoldi, ko'rmay qolishimga. Balonlarimiz holatlari yangi holatda. Mejigar putlar ham o'rnatilgan. Eshiklar shumka bo'lganmi? Shumka qilingan. Oynalarimiz elektronik holatda, lilonim qilinmagan kovriklari bor. Sidinalarimiz mana chiroyli chexollar qadab qo'yilibdi. Lasetti barlari ham o'z o'rnida. Hop, magnitofonlarimiz avtomobilimizni. Video registratori ham bor ekan. Shekli, ha? Aka, qo'shib beriladimi video registratorlari? Hamma yo'q ketadi. Yurgani qancha buni? 272 ming km yuribdi. 272 ming mashina pulni shunga. O, video registratorlari ham bor. Sappa joyida, keyin o'ng tomonda kirilovda kraskasi bor ekan. 100 talik temir gaz balonimiz, zapasnoy balonlarimiz bor. Holatlari o'rtacha holatda. Mana o'zlaring ko'rib bahosini berasizlar. Yonlari ham shunga qilingan avtomobilimizni. O, balon kruj damkratlari. Mana video registratorning orqada ham vasipullilari. Aka, narx qancha buni? Narx qancha? 73 kami bor. Xo'p, aka, xudo xolasa bozor bergandir narx. Berishyapti. Berishyapti. Aka, real xaridorlar bilan 6.5 da atrofida gaplashaveramizmi? Nechta tevaroqda? Variant yo'llarichi buni? Faqat narxga. Damazi borlar battir qilaman desa imkoniyati yo'q. Telefon nomerlaringiz? 99. 99lik. 787 42 33 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Nomerimizni kerakli davingiz qolaveramiz aka. Xo'p, bo'ladi. Bozoringiz bersin. Mana ko'ringlarchi, aka, bunisi ham 2010mi? Ha, bu 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, maloshni svetda. Nomerimizga kerakli davingiz o'tkazib olganimiz imkoniyatlari bormi? Bor. Kraskalari qanday aka buni?
Eşitaylarda bu. Tutasını atkir t-shirt rolü orada ki. O, genzler bu ara kuda halası. Bitti maşına balonun alıştır olsun. Buldu ki. Salonu... Yani zavatski balon. Ha, şimdi bu lazıca zuski rak dişe diyor. Ya yalgan mı bu? Lilonumlar bor ko'prik yo'q. Sidin aramizga chixollar qadab bo'libdi. Eshiklarning yonini, stokerlarni ham ashib yaqilingan 3 ta oynasida pardasi bor mashinaning. Mana stokerlarni ko'ringlarchi. Yurgani 217 ming yurgan magnitofonimiz bor. Tapedalar ustida chixollari ham o'rnida. Xo'p, 2010-yil. Gazlarimiz, taylarni ko'ringlarchi. Xudo xolasa aka, arzonroq qilib berasan mashinani. Qilib beriladi. Xo'p, orqasi bekig'mi nima bola, kuchim yetmadimi? Kraskalarini o'sha tomonda bor, qolgan joyi toza. Ha, bu tomonda ham taylarda bor. Xo'p, old arqalari butun. Narx qancha buni? 5000 ozgina o'tib beraman. 5000 ozgina o'tib berasiz. Aka, motorda rasotlar yo'q deyapsiz. Yo'q. Do'sta real xaridorlar. Mostovozchi. Yo'q, 5000 kam bor. Ozgina. Aka, ozgina o'tib bermang. Do'sta real xaridorlarni. 4600 atrofida gaplashaveraylik. 48 bo'ladi. 47 ga gaplashaylik, bo'lmasa aka. Kelishaveramiz, xudo xolasi. Telefon qilish o'rsinchi. Variant qilib bermaysizmi? Yo'q. Faqat naqd kamaga. Barter yo'llarichi. Barter bor. Qanday mashinaga? Farqi yo'q. Devo bo'lsa bo'ldi. Telefon nomerlaringiz? 97-lik. 338. 13-31 raqamiga telefon qo'y. Akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, pastlarda kraskasi bor ekan akamiz. Xo'p, xudo xolasi aldamadi degan umiddaman. Davom etamiz. Nexia 2 ni mana ko'ringlarchi, 2009. Kaltak yo'q, taksi qilib, uni sariq rangga qilingan ekan. Oldin bu rangdan bo'lgan mana avtomobilimiz. Belkalari ham o'zining o'rnida. Xo'p, sunelini alishmagan. Aka, bu Sonus gibrid ekanda endi bu. Sonus gibrididan. Xo'p, gazlarimiz o'z o'rnida mana. Motorda rasotlari qanday aka buni? Motorda rasotlari yo'q. Akkumulyatorlarimiz zelenoy bo'lib yonib turibdi, Atlant ekan mana. Balonlarimiz holatlari ham o'rtacha holatda. Eshiklari Şunka bu gene gene bu ne? Eşileri şunka. Rol gidir elken mi bunu? Prastavoy mu rolam? Oynalarımızdan mekanike, lilonumlar bor, kubriki hamı zorunu da. Sidin aramızda çikolları, lasetti barları, magnetofonu, o matiz dikiyken. Tarbedelerin üstünde bana uzdan körüp üstünde çikolu bu. Hake bunu yürgen kanca? 446 bin kilometre yürüptü. Hop, mana avtomobilimizni ortadan ko'rinishi. Aka, buni taksi qilamiz desek, hali nimalari bormi, litsenziyalari? Yo'q. Litsenziyasi yo'q. Qani orqalarini ko'raylik-chi. Temir gaz balonimiz bu 90 talimi yoki 100 talimi? 100 tali ekan. Hop, balon kulishlarimiz, tay holatlari, zapaskasi bor ekan, diskasi ham o'z o'rnida. Old arqalari butun. Motorda rasoti yo'q. Narx qancha aka buni? 4,5 ming kami bor. 2009-yil Nexia 2 avtomobilimiz Sonus gibrididan. Aka, bugun bermaganingiz bo'ldimi? So'rashyapti, endi. Aka, real xaridorlar bilan xudosi turdi pas yo'l qo'yib berasizmi ozgina? Telefon qilish o'rsinchi. Variant yo'llarichi buni. 2000 pulli bolalarga. Akalar, mana o'zlaring eshityapsizlar, variant yo'llari yo'q ekan. Faqat naftga, xudo xolasa, turdi pastiga bir harakat qilib ko'ringlar akamizdan. Telefon nomerlaringiz? 91-lik. 603 52 62. 52 62 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasiz degan umiddaman. Ular videolarimiz aralash bo'lyapti. Mana ko'ringlarchi, Teko so'ragan kelarimizga 2002-yilda ishlab chiqarilgan Maloshni svetda aka, propanmi gazmi? Propan gaz balonigacha o'rnatib qo'yilibdi. Mana motorlarning holatlari, akkumulyatorlarimiz, xo'p, mana belkalari ham o'z o'rnida. Aka, propanimiz nechtali? 35 ta. Xo'p, 12 shiroki balonlarda holatlari ham yaxshi holatda, xudo xolasa ancha xizmatingizni qiladi. Aka, pultlarimiz ham ishlaydimi? Pultlarigacha bor ekan avtomobilimiz. Mana ko'ringlarchi, bir tikka o'sh qovozlari lilonum qilib qo'yilgan, chim ko'priklardan tashlangan. Sidinalarimizda xo'p, chixollari bor, to'shachalari ham o'z o'rnida. Damazlarda mana magnitofondan o'rnatilgan tarpida qismlarini ko'ringlarchi avtomobilimizni. Yurgani ham zalatoy, 555 bo'pti o'zi ham. Xo'p. 555 ming kilometr yurgan akalar, zapaski baloni yo'q mana bu yerda, propan gaz balonimizni o'zi turibdi ekan. Va avtomobilimizni mana ortadan ko'rinishi umumiy holatda. Aga, nomerimizga kerakli davingiz beraverasizmi? Berilaveradi, xo'p bo'ladi. Ko'ryapsizlar akalar, ikki o'sh qovozlari mana. Avtomobilimiz xudo xolasa yaxshi holatda. Endi bu 2002 ekan, bilmadim, endi kamida 3,5 ming dollar baho etsa kerak.
Aka bunun narxi qancha? 2.5 deyapti. 2.5 deyapmiz. Xo'p, kami bor. Aka, naxardonlarga 2 ni pasi yo'l qo'yib berasizmi? Naxardonlar 2 ni pasi yo'l qo'yib bermas. Atrofda gaplashaveramizmi? Telefon qilib so'rasizmi aka? Variant yo'llar bormi? Yo'q. Yo'q, faqat naxtga. Telefon nomeringiz? 91. 91li? 489. 98. 98. 09. 09 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Xo'p, tikuv ish qog'ozlari mana oldilarini yana bir bora ko'rsatib qo'yaman sizlarga, xudo xolasa. Yaxshi ekan mashinamiz. Ular vorga so'raganlar ham bormi oramizda? Mana ko'ringlarchi. Aka mashina o'zingizdanmi? Akamiz o'zidan ekan. Volga endi bu nechisi? 24. Ha. Volga 24 dan ekan. Xo'p, nomerlarini qarang buni. 993 haligi aksionli nomerlardan-ku. Gerani davenis qolaveramizmi? Qolaveramiz. Motor darasotlari? Yo'q. Yo'q. Mosta ovozlari-chi buni? Yo'q. Narxi qancha aka? 18 million kami bor. 18 million so'm kami bor. Gaz balonimiz temirmi? Temir. Nechtalik? 90 talik gaz balonlarimiz temir. Sidinalarimizda ko'jarlash materialidan chexollari bor. Ular rullari o'ziniki. Magnetofonimiz yo'q ekan. Torpedalarini ko'ringlarchi avtomobilimizni. 18 million kami bor deb o'tilyapti lekin. Do'stlar, ovoz yo'q ekan. Mana avtomobilimizni oldindan ko'rinishi umumiy holatda. Va avtomobilimiz mana bu yondan ko'rinishi. Qani, akamiz endi qanchaga berar ekan buni? Xo'p. Aka, 18 million kami bor deyapsiz. Bugun bermaganingiz bormi sir bo'lmasa? Birinchi bozorimi? Ha, birinchi bozor. Aka, xudo xolasa, realni xaridorlar bilan 12 ni atrofida gaplashaveramizmi? Gap so'rab oldimmi? Kelishimda bo'ladi. Telefon nomerlaringiz? 99. 783 92.07 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Prinsiplar tortgan ham mana bunday qilib. A prinsipi ham bor ekan daji. Olaman sizlar ham o'zi qo'shib ham berilar ekan. Xo'p bo'ladi. Qani orqasini och, agar ochilib ketadigan bo'lsa, ko'rsatib qo'yaman mana akalar. 90 tali temir gaz balonimiz o'z o'rnida. Taylari shunga qilib qo'yilibdi mashinani. Xo'p bo'ladi. Qani bir telefon qilib akamizdan ma'lumotni olaverasizlar qadrdonlar, qarindoshlar qayerdan tarqatib olaverasizlar. Ular aytganimdek mana videolarimiz allash bo'lyapti. O'tkizmasdan ko'rib boraverasiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi podista Spark avtomobilimiz mana. Kommentariyada o'zlaring Spark Lacetti'lardan bo'lsin deganlaring ushbu videorolikimizda Damas, Tico hammasidan qo'yibman aka. Xudo xolasa mehnatimni yaxshi qadrlaysizlar degan umiddaman. 3-chi paketlik gaz reduktorlarimiz ham o'z o'rnida 16 klapanli avtomobilimiz. Xo'p, akkumulyatorlarining holatlari shu zavodskiy akkumulyatorlarda mana ko'ringlarchi. Xo'p, gidravlikalarimiz ham o'z o'rnida. Kondisionerlari avtomobilimizni. Hop. Balonlarimiz holatlari ham yaxshi holatda mana. O'zining saka balonlari turibdi. Butlargacha o'rnatilgan. Tevada mana qoshlari ham bor. Aka o'tiravering bexavotir. Ishlar shunga bo'lmagan-a? Yo'q, shunday. Kondisionerlarimiz ishlaydimi aka? Ishlaydi. Mana bu yerda nikkellar, shu aka bu zavodga chiqqanmi? Yo'q, qo'yilgan. Ha, o'zi qo'ygansiz-a mana. Nikkel deb yozib qo'yilibdi. Gaz emulyatorlarimiz ham o'z o'rnida. Lilonim yo'q, ko'priklari bor. Rullari o'ziniki. Mana tarbiyada qismlarimiz. Xo'p. Aka buni yurgani qancha? 248 yurgan. 248 ming yurgan. Kraskalari qanday? Kraska aka, oldi krillari bor. Oldi krillarda bor. Kapotda ozgina petnosi bor. Xo'p, narx qancha aka? Narx aka 5.5 dan o'tib beryapti. 2013-yil 5.5 dan ozgina o'tib berilyapti. Aka, xudo xolasa real xaridorlar bilan naqqa. Bor xaridorlar, xudo xolasa. Qancha berasiz? 52 lar beraman. 52. Atrofda 5 atrofda gaplashaveringlar aka. Variant yo'llari-chi buni? Bank qilsa bo'ladi. Bank imkoniyati bor ekan akalar. O'zlari aka. Yaxshiroq bo'lsa o'zimiz o'ynab ko'ramiz. Ana, periodlari yaxshi bo'ladigan bo'lsa o'zlari ham o'ynab qo'yilaverar ekan, xo'p bo'ladi. Telefon nomeringiz? 90 lik kodi bilan 548 5008 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Xo'p, Spark ovozlari mana o'zlarining kullaring, xudo xolasa 5 ming atrofida gaplashaveramiz deb o'tilyap. 2013 video registratorlari ham bor ekan. Xo'p, pullaringiz bo'ladigan bo'lsa o'zlari xudo xolasa variant yo'llarini ham qilib berar ekan. Xo'p, davom etamiz mana Matiz so'ragan akalarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, endi bu aka MX podisadami bu? Yo, prostovoymi? Prostovoy. Xo'p, nomeringizni geranidan venis imkoniyatlari? Bor. Balonlarimiz holatlari o'rtachadan da pastroq.
ishlarim shunga qilinmagan. Ko'raylisiz akalar, Matiz qovozlari mana. Linolimlari bor, ko'prik yo'q, sidinalarimiz holatlari ham mana o'zining o'sha zavodskiy holatda turibdi. Oldini ochib qo'ysak, yurgan kilometrimiz 188 000 yurgan. Magnetofonlar o'ziniki, daje gazlargacha o'rnatib qo'yilibdi mana, ko'ringlar-chi. Spark so'ragan akalarimiz ham juda ancha bor edi, lekin xudo xolasa mana motor qismlarimiz. O pakelene gaz reduktorlarimiz ham o'z o'rnida, akkumulyatorlarimiz, holatlari hamma yaxshi aka, xudo xolasa. Motorlar rasotlari qanday? Motorlar qilib qo'yganmi? Motorlar qilib qo'yilgan, rasot yo'q. Xo'p bo'ladi. Balonlarni ko'rsatib o'tdim. Orqasini ko'rsatishda imkoniyati bor mana, ko'ringlar. Gaz qilib qo'yilgan, 65 tali maka gaz balonimiz. Kraskalari qanday aka buni? Toza aka kraskalar. Maytlarda ozgina nimalari bor ekan xolasa? Bular strash nima, suda xolasa. Narx qancha? Narxaga naqqa bo'ladigansa 4,5 mingdan tushib beramiz. 4,5 mingdan tushib berasiz. 2013-yil. Bo'lsa, 2,5 ming puli bo'lsa, u yaqini kelasan 5-6 oy. 2,5 ming puli bo'ladigan bo'lsa, qolganini 5-6 oyga gaplashinib o'radi. Almashtirilmasin. Xo'p. Qani? Nasiyada aka? Bir bor tushib olmaydi. Tushib olmaydi o'zbek. Aka, 4,5 ming deyapsiz. Real xaridorlar bilan xudo xolasa 3700 atrofida gaplashaveramizmi? Yo'q, aka, 4 tepasiga kelishamiz. 4 tepasigami? Atrofidachi aka? Gaplashinib o'radimi? 4 atrofida? O'g'ri aka, aka, 4300 ga beramiz. 4300 atrofida deb o'tilyap akalar. Tozada bu. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 93-li. 259. 59 90 7 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasiz. 2013 ekanda akalar.